Assalomu alaykum azizlar. Hammamizning sevimli ustozimiz, O'zbekiston xalq artisti, Do'stlik ordeni sohibi, O'rta Osiyo bulbuli, Xorazm ustuni va fidoyisi ustozimiz Og'abek Sobirov ustozimizni 50 yosh yubiley yoshlari bilan chin qalbimdan shogirdlari nomidan chin qalbimdan tabriklaymiz. Oila yaqinlari baxtiga, millionlagan muxlislar va biz shogirdlar baxtiga doim ustozni umrlari uzoq bo'lsin. 100 yoshlarga kirib doim biz shogirdlarga bosh bo'lib yurishligini yaratgandan tilab qolamiz. Tabriklaymiz ustoz, boringizga shukr. Manak media studiyasiga ham omad tilaymiz. Yeah!
Işkında oyuncağın baharda da güzelsin. Ana göz boy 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 kara göz. Ustozimizning shogirdlari yashadi bu yerda. Hamma yana ham salom aytinglar. Chiroyli bir Xorazm lazgisi ijod qilgan.